Assalomu alaykum qadrli do'stlar va kanalimizning tasodifiy mehmonlari. Sizlar Umni Gadget kanalidasizlar. Bugun biz sizlar bilan Android telefonlarning qiziqarli funksiyalari haqida ma'lumot olamiz. Agarda kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalaring, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Unda bo'lsa biz boshladik. Android platformalarida juda qiziqarli funksiyalari juda ko'p. Undan-da qiziqarliroqi bu menga yoqadigan prekripit prilojeniya. Prekripit prilojeniya bu telefonni bitta dasturda ishlash imkoni beradi. Bu nima uchun kerak? Agarda sizning do'stingiz telefoningizdan kalkulyatori kerak bo'lib, telefoningizni surasi yo'q, agar galereyangizga kirmasligi, sizdagi ma'lumotlarni olmasligini xohlasangiz, o'sha kalkulyatorni prekripit qilib berasiz, faqat o'sha dastur ishlaydi. Hech qayerga chiqib keta olmaydi. Buni qanday qilinadi? Buning uchun kalkulyatorga kirasiz, knopka dam oyini bosib chiqib ketasiz. E'tibor bilan tinglab qarab turing. Keyin последний приложение knopkasini bosasiz. Mana kalkulyator chiqdi. Kalkulyatorning o'zini emas, mana bu tepadagi ikonkasini bitta bosamiz. Pastida prekripit приложение degan joy bor. Shunga bosamiz. Mana kalkulyator dasturi prekripit bo'ldi. Endi buni qanday atkluchit qilishni bizga ko'rsatib beryapti. Bu yerda knopka domoy, nazad, последний приложение ishlamaydi. Faqat blokirovka ishlaydi xolos. Faqat shu dasturda ishlab, sizdagi ma'lumotlarni masalan galereyangizga yoki SMS'larga kira olmaydi. Endi bu dasturni qanday atkluchit qilish mumkin bu funksiyani? Buning uchun biz knopka nazad bilan последний приложение knopkasini bir vaqtda bosib turishimiz kerak. Mana prilojeniya otkriplena. Yana kodimizni terib, telefondan bemalol foydalansak bo'ladi. Endi bunday dasturlar ba'zi bir telefonlarda ishlamasligi mumkin. Buning uchun biz bu funksiyani yoqish uchun nastroykaga kiramiz. Nastroykadan mana biometriya bezopasnostiga kiramiz. Pastga tushib, drugi parametri bezopasnostga kirishimiz kerak. Mana pastida mana shu galishkani yoqib qo'yishimiz kerak. Bu birinchisi, ikkinchi kerakli funksiya, bitta telefonda ikki xil dasturda ishlash imkon beradigan funksiya bor. Bu qanday qilinadi? Masalan, ikkita dasturdan foydalanishingiz kerak bo'lsa, masalan, nastroyka bilan kalkulyatorda. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Buradan mana bu ikonkani bosamiz. Nastroykan ikonkasini. Pastida zapustit v rejimi razdelnoga ekrana degan joy bor. Mana bitta bosamiz. Tepada paydo bo'ldi. Endi kerakli dasturni yana tanlab, bu yerdan kerakli dasturni yana tanlab, masalan kalkulyatorni desak, kalkulyatordan sekin pastga tortamiz. Mana bir vaqtda ikki xil programmada ishlash imkonini beradi. Endi sizga qaysi birida ko'proq ishlash kerak bo'lsa, mana shu o'rtadagi ko'k chiziqqa bosib, sekin tepaga tortamiz. Mana kalkulyator yiriklashdi. Agar tepadagisi sizga muhimroq bo'lsa, pastga tortasiz. Mana tepasidagi yiriklashdi. Agar keraksiz bo'lgan, masalan, kalkulyatori ishi bitib qolgan bo'lsa, buni yig'ishtirmoqchi bo'lsangiz, mana bu ko'k chiziqchani bosib, sekin pastga tortasiz. Mana. Bu atkluchit bo'ldi bunday programma. Yana bitta qiziq funksiyasi, masalan, telefonda selfiega tushmoqchisiz, lekin suratga olish knopkasi qo'lingizga noqulay joyda joylashgan. Buni ham imkoni bor, qulayroq joyga olish uchun. Buning uchun kameraga kiramiz. Kameradan mana pastida knopka bor. O'sha suratga olish knopkasini bunday bosib, sekin tepaga chiqarsak, o'sha knopka qo'lingizga qulay bo'lgan joyga o'rnatishingiz mumkin. Yanada telefon bilan ishlash imkonini oshirish uchun nastroykaga kiramiz. Nastroykadan дополнительный funksiyaga kiramiz. Bu yerdan движение жестiga kiramiz. Mana bu yerda telefonning ishlash imkonini oshiradigan funksiyalar joylashgan. Masalan, mana mana bu dasturda agar sizda propushni vizivlar, o'qimagan SMS'lar qolgan bo'lsa, qo'lingizga olgan zahoti vibratsiya beradi. Buni mana bu galishkasidan yoqib aktivlat qilish mumkin. Birinchisi, ikkinchisi.
telefonning bezovta qilish mabodo sizga qo'ng'iroq qilinsa, telefonni shunday pastga mana shu ko'rsatgan holatda qo'ysangiz, telefon bezov bo'ladi. Pirmoy vizif agar SMS o'qib turgan paytingizda telefonni mana bunday shaklda quloqqa qo'ysangiz, o'sha nomerga vizif ketadi. Rejim работы одной рукой. Bu juda zo'r funksiya. Hozir men sizga buni qanday qilinishi ko'rsatib beraman. Mana bitta qo'l bilan ishlash imkonini beradi. Mana buni qanday qilinishi, masalan, knopka domayni 3 marta bosib buni aktivirat qilishingiz mumkin. Yoki mana bu past burchakdan tepaga tortsangiz mana shu funksiya aktivirat bo'ladi. Bistri vizif. Ayrim telefonlarda mana bunda yonga tortsangiz, telefonni mana bunda yonga tortsangiz, mana shu funksiyani yoqib beradi. Agarda video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. E'tibor uchun rahmat. Salomat bo'ling.